Prezentlisi mana. Bu ham yaxshi yopinchiq mana. Qalin. Qalin yopinchig'imiz mana. Buni narxi 250 ming so'm kelishtirib beriladi. Qalin uni iplari tayyor, o'zimiz iplarni qo'yib tikkanmiz. Buni ham usti brezent bo'lgan, ichi qalin kigizdan bo'lgan. Chiroyli qilib kelishtirib beriladi. 200 minggacha chiqarib berganmiz mana shu yopinchig'imizni. Buni oq rangi ham bor. Brezent oq rangi ham bor. Oqini ham. Oq rangi. Mana yopinchig'imizni oq rangi. Mana shunday bo'ladi. Mana buni ham iplari tayyor. Buni narxi 300 ming so'm. Oq brezent tozasi sal jinday qimmat bo'lganligi uchun buni narxi 350 ming so'm. Nima qilib chiroyli qilib 300 350 ming zakazga qarab chiqarib beraveramiz. Mana shunday bo'ladi. Mana shu yopinchig'imiz. Fartugimiz har xil fartuklar bor mana. Mana qizil rangda, qora rangda, baxmalli mana. Baxmalli fartuklarimiz bor. Mana shunday otning ko'kragiga bo'ladi. Fartugimizni narxi bu fartugimiz 150 ming so'm. 150 ming so'm. 100 mingdan 200 ming so'mgacha fartuk bor bizda. Keyin otni laqabini yozib beramiz. Otni laqabini mana shunday qilib yozib beramiz. Otni laqabini agar kimga qiziq bo'lsa, telefon qilib murojaat qilsalar, otni laqabini yozib beramiz. Mana shu fartukka har xil rangda, qizil, qora, sariq ranglarda yozib berganmiz. Otni laqabini mana shu fartuk deyiladi, otni ko'kragiga turadi. Mana buni ikkinchi fartugimiz mana. Mana shunday bo'ladi. Mana otni rasmlarini qo'yib tayyorlangan, sifati zo'r, kelishtirib beriladi. Narxi 170 ming, 150 ming, 200 ming. Bizda har xillari bor. Mana shu fartuklar. Qora rangda, qizil rangda, sariq rangda. Keyin shunga yulduzcha qo'yib, zvyozdochka qo'yilgani ham bor bizda. Telefon qilib murojaat qilsalar, chiqarib beraveramiz. Boshqa viloyatdan bo'lsalarga telefon qilib murojaat qilganlarda aytsalar, taksidan pochta qilib chiqaraveramiz. Viloyatlar bo'yicha chiqarganmiz. Mana bunday fartuklarimiz. Mana bunday ranglari ham bor. Mana. Mana shunday fartuklarimiz ham bor. Bular baxmaldan, baxmaldan bo'lgan. Keyin bizda mana digdigalar bor. Otning ustiga digdiga. Bu digdigamizning narxi 250 ming, 300 ming. İki xillari bor. Katta kichik razmerlari bor. Har xil ranglarda chiqarib beraveramiz. Mana shu digdiga deyiladi. Kelishtirib, chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Bular charmdan ishlangan to'qim deyiladi. Mana to'qimlar charmdan ishlangan mana otni rasmi bor. Yostiqchasi mana ichida. Yostiqchasi ichida. Bu to'qimimiz 400 mingdan 650 ming so'mgacha bor. Charmdan ishlanganlari shunday qimmat bo'ladi. 400 mingdan 650 ming so'mgacha mana shunday charmdan ishlangan to'qimlarimiz bor. Qora, mana ko'rib turganingizdek, sariq, koreshniy rangda har xil ranglari bor buni. To'qimni chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Bizda keyin mana bunday nuqtalarimiz bor. Nuqtalar 65 ming. Mana shu nuqtamiz 65 ming. Bu ot nuqtasi. Buni ham katta kichik razmerlari bor. Kelishtirib chiroyli qilib chiqarib beraveramiz. Bizda keyin mana bunday qashovlar bor. Ot uchun mana ikki tomonlama qashov.
bu tomonni ham qashlaydi, bu tomonni cho'tga. Bu tomonni ham qashlash uchun. Mana shu qashovimiz narxi 65 ming so'm. Kelishtirib beriladi, telefon qilib murojaat qilsalar mana qo'lga kiygiziladi. Mana bu tomonda ikki tomonlama bu. Bunday cho'tkalash uchun juda qulay zo'r narsa. Ot uchun bu. 65 ming kelishtirib beriladi. Bizda mana uzangini zo'rlari, mana zo'ridan uzangini o'zimiz temirchilarga uzangini zakas qilib, qalin qilib qo'yilgan uzangi. Buni narxi 350 ming so'm. Kelishtirib beriladi. Uzangi bizda 100 ming so'mgacha uzangi bor, alyumin uzangi bor. Bu latum. Temiri latumdan bo'lgan. Tozasidan mana fasoni har xil mana. Tagi gullisi bor. Tagi silligi bor. Zakasga qarab chiqarib beraveramiz. Uzangilar bizda serob hozir nimani tagida turibdi uzangilarimiz. Uzangilar ko'p. Turamiz. Keyin bizda mana o'rtacha ishlaydigan juganlarimiz, charmdan ishlangan juganimiz 350 ming so'm. Mana shu juganimiz 350 ming so'm. Nuqtalarimiz 85 ming, 65 ming. Prostoy juganlar 200 ming so'm, qizil juganlarimiz 200 ming so'mdan. Temiri oqi 200 ming, temiri sarig'i 250 ming. Juganlarimiz mana shunday juganlarimiz bor. Mana shu anjomlar, keyin otning bo'yniga mana shunday galastuklarimiz bor. Otning bo'yniga bular narxi 120 ming, bular charmdan ishlangan. Har xillari bor. 35 mingdan 150 ming so'mgacha bor. Keyin o'zimiz egar yasagandik. Qo'lda bu qo'l mehnati bu mana qalin qilib Yevropa, Hindiston, Arabiston tomonlarida mana shunday buni egar deydi. Buni otning ustiga qo'yiladi. Mana shunday uzangilari sportivni prosta biz vaqtincha ko'rinish uchun bu qilganmiz. Bu ipini olamiz. Bu egarimizni ichida ayili shu rangda jugani bo'ladi, kamplik bo'ladi. Otni ustiga shunday qo'yiladi. Otni ustiga qo'yib minib ketaveradi. Bu qalin narsa. Qalinligi mana bunaqa o'zi to'qimlar qalinligi yo'q. Buni qalin qilganmiz, mana tag qismi. Tag qismi yumshoq, chista paxta materialdan qilingan, otni belini azob bermaydi, yara qilmaydi. Otni ustiga o'tirganda mana bu ipchasi, mana bunda ushlanadi. Mana bunda ushlanadi. Otni ustiga o'tirganda mana bu ipidan ushlab yiqilmasligi uchun mana bunda ushlanadi. Mana bular sportivni o'zini uzangilari. Bular boshqacha ishlangan. Buni biz chiroyli qilib tayyorlaymiz. Buni narxi taxminan 2 milliondan boshlanadi. Sifati zo'r, qo'lda tikilgan. Paqvat narsa. Biz zakaz ham qabul qilamiz mana shunday. Kimda mana shunday sportivni egarlar kerak bo'lsa, topib beramiz. Amerikanskiy, kovboyskiy egarlar ham bizda bor edi. Biza sotdik. Hozir ko'rsataydigan egarimiz kumush komplek bilan sportivni egarlarni ko'rsatamiz. Mana bugun mana biz hozir kumush komplek ko'rsatamiz. Mana bu kumush komplekimiz. Kumush komplekimizning narxi 650 dollar bo'ladi. Buni ichida uzangi, yopinchiq, shapkali yopinchiq bo'ladi. Ikkita ayil mana jugan, kumush jugan, egar, to'qim, bo'ynidagi galastuk 650 dollar bo'ladi, kelishtirib beramiz. Sifati zo'ridan anjomlarni. Buni ichida uzangi bilan yopinchiq ham ichida bo'ladi. 650 dollar telefon qilib murojaat qilsalar chiroyli qilib kelishtirib chiqarib beraveramiz. Boshqa viloyatlarda taksi bilan dastavka qilib beramiz. Endi hozir mana ko'rib turgan egarimiz bu rossiyskiy egar. Sportivni egar deydi ko'pchilik. Mana bu o'zini ayili. Bu egarimiz ishlatilgan. Ishlatilganligi uchun bu egarning narxi 450 dollar bo'ladi. Bu egarimizning yangisi 800 dollar. Agar kimga qiziq bo'lsa, telefon qilib murojaat qilsalar, bu egarning yangisini ham topib beramiz. Hozir bu ishlatilganligi uchun 450 dollar. Buni
telefon qilib murojaat qilsalar kelishtirib beriladi. Bu unchalik ko'p ishlatilmagan. Hozir tashqariga turganligi uchun sal chang tekkan. Chiroyli qilib chiqarib beramiz. Mana shular sportivni egar deyiladi. Qoshi yo'q. Bu otni ustiga shunday qo'yilib, mana bu ayli bilan boylanadi. Qornini tagidan bo'ldi, ketaveradi. Mana shu egarimiz. Mana bugun qo'ldan kelgancha ot anjomlar to'risida ma'lumot berib o'tdik. Telefon raqamlar ekranga ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qilasizlar, kimga qiziq bo'lsa. Mana qo'ldan kelgancha anjomlarni tushuntirib berdik. Videoyimizni oxirida mana barcha anjomlarni tushuntirib, narxlar bilan tushuntirib berdik. Bizning manzil Samarqand shahar Registon maydonida joylashgan. Ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qilingizlar. Mayli, sog' salomat bo'lingizlar. Rahmat sizga.